Kilosi 150 ming, 160 mingdan sotiladigan burama bo'g'irsoqlarni uyda tayyorlab ko'ramiz. Bismillah deb iliq suvga o'simlik yog'i hamda eritilgan mol yog'i solamiz. Shakar, pariman drojjalaridan solamiz, tuz solamiz, un solib, man o'zim yaxshi ko'radigan tanho unlaridan foydalandim. Yumshoqroq xamir qorib olamiz. Xamirimizni biroz tindirib olgach, yupqa qilib yoyib olamiz. Yupqa yoyilgan bo'g'irsoqlarimizni orasiga omixta yog' suramiz. Eritilgan mol yog'i, o'simlik yog'i hamda margarin surib olgandan so'ng tortib-tortib yaxshilab o'rab olamiz. O'qlovga o'raganimizdan so'ng o'rtasidan kesib olamiz. So'ng косой qilib lenta shaklida kesib olamiz. Videoda ko'rsatilgandek burab-burab tugib olamiz. Qozonga yog' solib, oldindan qizdirib qo'yamiz. Past olovga solib, sekin asta pishirib olamiz. Gaz baland bo'lib, yog' ila qizib ketsa, bo'g'irsoqlar qizarib, ichi pishmay qolishi mumkin. Yog'dan tepaga ko'tarilib, shunaqa video ko'rinishida pishirib olamiz. Xohlagan qiyominglarni quyib olasiz hamda aralashtirib, yopishtirib chiqasiz. Bu retseptni qidirib yurganlarga jo'natib qo'yinglar.